Hammaga salom. iPhone iCloudga nima uchun tushadi? iCloudga tushmaslik uchun nima qilish kerak? Bugun shu savolga javob beramiz. Undan oldin esa kanalga obuna bo'lib qo'yishni va videoga bitta like bosib qo'yishni unutmang. Keling bitta savolga javob bera olsak. iPhone nimaga iCloudga tushadi? iPhone iCloudga tushish sabablaridan eng katta ikkita sababi bor. Birinchi sababi bu siz kod parolingizni, ekran parolingizni kiritayotganingizda xato kiritishingiz. Misol uchun siz parolingizni 5 martagacha xato kiritsangiz, iPhone'ingiz 1 minutga bloklanadi yoki siz 7 marta xato kiritsangiz, iPhone'ingiz 5 minutga bloklanadi yoki 8 marta xato kiritadigan bo'lsangiz, iPhone'ingiz 15 minutga bloklanadi yoki siz 9 marta xato kiritadigan bo'lsangiz, iPhone'ingiz 1 soat, ya'ni 60 minutga bloklanadi. Agar siz 10 marta xato kiritadigan bo'lsangiz, parolingizni, iPhone'ingiz umuman bloklanib, iPhone отключен degan yozuv chiqib qoladi. Ya'ni iPhone'ingiz iCloudga tushib qoladi. Ikkinchi sababi esa siz Apple ID iPhone'ingizga sbros bermoqchisiz va Apple ID'ingiz paroli esingizdan chiqib qolgan. iPhone'da Apple ID turibdi, lekin siz sbros berordingiz, iPhone'ingiz sizga esa Apple ID so'rab qoladi, ya'ni iCloudga tushib qoladi. Shu ikkita sabablari bor. Sizda savol tug'ilishi mumkin. iPhone'im iCloudga tushmasligi uchun nima qilishim kerak? Nima qilsam bo'ladi deyishingiz mumkin. Uning uchun telefoningizni olasiz, iPhone'ingizni va настройкаga kirasiz. Настройкаdan account Apple degan joyga kirib olasiz. Va bu yerda lokator degan yozuvni ustiga bosamiz. Birinchida turgan Night iPhone turibdi. Mana shu sizda doim yoqilgan turadi. O'shani o'chirib qo'yamiz. Buni o'chirish uchun sizdan kod parol so'raydi. Ya'ni qanaqa kod parol? Apple ID'ingizni kod parolini kiritishingiz kerak bo'ladi. Bundan keyin bu funksiya o'chadi. iPhone'ni iCloudga tushirib qo'yadigan narsa mana shu. Night iPhone o'zi nima desangiz, Night iPhone bu Apple tomonidan o'ylab topilgan, ya'ni o'g'rilar uchun topilgan funksiya. Misol uchun siz telefoningizni uxlatib qo'ysangiz, o'g'ri sizni telefoningizni sbros berib ishlata olmaydi. Ya'ni Apple ID'ingiz parolini so'rab qoladi. Lekin bu funksiyani o'chirib qo'yganingizdan keyin siz parolingizni esdan chiqarib qo'ygansiz, Apple ID'ingiz parolini, lekin telefoningizni sbros bersangiz, bemalol telefonga yangi Apple ID o'rnatib ishlataversangiz bo'ladi. Eskisini so'ramaydi. Bu funksiya o'chirilgan bo'lishi kerak undan oldin. Buni o'chirish uchun ham Apple ID'ingizni boya aytib o'tganimdek Apple ID'ingiz parolini kiritasiz. Lekin buni no taraf bor. Boya aytib o'tganimdek telefoningizni o'g'irlatib qo'ysangiz yoki yo'qotib qo'ysangiz, telefoningizni topolgan odam bemalol sbros berib ishlatib ketaveradi. Xuddi Android smartfonlari kabi. Lekin buni zo'r plus tomoni, siz Apple ID'ingizni boya aytib o'tganimdek Apple ID'ingiz parolini unutib qo'ysangiz, sbros berib bemalol telefoningizni, lekin ma'lumotlar o'chib ketadi. Shuni esda qoldiring, sbros bergan paytda. Ishlatib yuraversangiz bo'ladi. Ya'ni siz telefoningiz Apple ID'ingiz parolini unutib qo'yganingizda iCloudga tushib musor bo'lib qolmaydi. Bu funksiyani o'chirib qo'yganingizda albatta. Sizda yana bitta savol tug'ilishi mumkin. Sbrosga tushundik. Sbros beraversa mayli, bu funksiyani o'chirgandan keyin sbros beraversa Apple ID'ga tushmas ekan. Agar kod parolni unutib qo'ygan bo'lsam-chi desangiz, uni ham yechim bor, lekin buni maslahat bermayman. Bu yechimni ko'rsatishimdan oldin birinchidan sizga aytib qo'yay, bu men hozir ko'rsatayotgan usulni qilsangiz, hamma ma'lumotlaringiz o'chib ketadi. Misol uchun siz 10 martagacha kod parolingizni teradigan bo'lsangiz, ma'lumotlaringiz o'chib ketadi va zavod sozlamalarga kelib qoladi telefoningiz. Uning uchun nima qilish kerak? Uning uchun telefoningizni olasiz yana va настройкаga kiramiz. Настройкаdan kod parolni ustiga bosib olamiz. Kod parolingizni kiritasiz, ekraningiz kod parolini. Va eng pastda turgan Stirani данных deganni qo'shib qo'yasiz. Bu Stirani данных nima desangiz, bu siz boya aytib o'tib ketdimki, parolingizni unutib qo'ygansiz va 10 martagacha noto'g'ri parol tersangiz, sizning ma'lumotlaringiz hammasini o'chirib olib, zavod sozlamalariga keltirib qo'ysa bo'ladi. 10 marta parolni xato terganingizdan keyin sizning ma'lumotlaringiz hammasi o'chib ketib, zavod sozlamalariga kelib qoladi telefoningiz. Agar siz boya Night iPhone'ni o'chirib qo'ygan bo'lsangiz, sizdan Apple ID so'ramaydi. Agar siz Night iPhone'ni qo'shib qo'ygan bo'lsangiz, sizdan Apple ID so'raydi. Ya'ni siz zavod sozlamalariga kelib qoladi, lekin siz o'zingizga nastroy qilib olishingizdan oldin sizdan Apple ID so'raydi. Shunaqa funksiyasi bor, lekin bu Stirani данныхni qo'shib qo'yganingizdan keyin sizning hamma ma'lumotlaringiz absolyut o'chib ketadi. Shuni ham hisobga olib qo'ying. Agar men kod parolni unutib qo'ydim, Stirani ma'lumotlarim kerak desangiz, o'sha Stirani данныхni o'chirib qo'yasiz va 10 marta xato kiritdingiz-ku, misol uchun parolingiz esingizdan chiqib qoldi. O'shanda siz telefoningizni restore, ya'ni qayta tiklash yo'li bilan tiklasangiz bo'ladi.
ya'ni ustalarga, servislarga olib borib tiklatsangiz bo'ladi. O'zingiz tiklashi sal qiyinroq bo'ladi. Agar menga bu mashmashalar kerak emas desangiz, mana shu Stereo Dynamic funksiyasi siz uchun qulay. Chunki hamma ma'lumotlarni o'chib, zavod sozlamalarga keltirib olsangiz bo'ladi, lekin hamma ma'lumotlar o'chib ketadi. Do'stlar, agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosing, kommentariyada keyingi videolar nima haqida bo'lishini yozib keting. Kanalga o'tib ko'rsangiz, bundan ham zo'r videolar bor.